ertaga yana xuddi shunaqa bir yildan keyin bo'lmasligi uchun biz elektronniga o'tmoqchimiz. Bitta bizda kamchiligimiz bor, shu guvohnomada imzo chekish kerak. Shuning uchun albatta o'zi kelishga to'g'ri kelyapti. Shuni olib tashlashni hozir harakatini qilyapmiz. Shuni olib tashlaydigan bo'lsak, biz aytamizki, umuman markazga kelish shart emas bo'ladi. Kelmanglar ham deymiz, qabul ham qo'ymaymiz, faqat elektron ravishda qabul qilamiz. Tayyorlab turib, pochta orqali berib yuboramiz hammanikini. Shu narsani biz qilmoqchimiz. Bo'lmasa, aytayotgan muammolarimiz yana takrorlayveradi, takrorlayveradi. 5 yildan keyin ham xuddi shunaqa bo'ladi. Chunki albatta bir 100 mingta, 200 mingta almashtirmagan odam qolib ketadi va oxirgi kunda kelib hammasi turib oladi. Mana shu yechim bilan buni yechish mumkin. Endi hozir bu yerdagi o'ziga yarasha nimalari bor, talablari bor. Jahon mana shu konvensiyani talab bor, imzo chekish kerak degan joylari bor ekan. Shuni o'rganyapmiz. Ko'p davlatlarda imzosi yo'q ekan. Shuni uddalasak mana shu siz aytgan muammolar bo'lmaydi.